Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Joriy yil mamlakatimizda 5 million 200 ming aholini band qilib 1,5 million odamni kambag'allikdan chiqarish, 42 milliard dollar xorijiy investitsiya jalb etish, eksportni 30 milliard dollardan oshirish ko'zda tutilgan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, yanvar oyida 277 ming fuqaro ishli bo'lgan, shundan 91 ming nafari doimiy ishga joylashgan, 153 mingi tadbirkorlikka jalb qilingan. Xabaringiz bor, kecha davlatimiz rahbari aholi bandligini ta'minlash va investitsiyalar jalb qilish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan yig'ilish o'tkazdi. Davlatimiz rahbari 2025-yil bandlikni ta'minlash va kambag'allikni kamaytirishda eng muhim va hal qiluvchi yil bo'ladi deya ta'kidladi. Mazkur mavzuda suhbatlashish uchun studiyamizga demak Makroiqtisodiy va hududiy tadqiqotlar instituti loyiha rahbari, iqtisodiyot fanlari doktori Nodir Rasulovni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Rahmat. Davlatimiz rahbari o'tkazgan kechagi yig'ilishda aytib o'tdilarki, ish o'rinlari va investitsiya o'zaro bog'liqligi bu yil qariyb 14 milliard dollarlik 8 mingta loyihani amalga oshirib, 272 mingta doimiy ish yaratish rejalashtirilganligini alohida ta'kidlab o'tdilar. Savolim shundan iboratki, ish o'rinlari va investitsiya bu ikki tushunchani o'zaro bog'liqligi nimada? Haqiqatan avvalambor ko'rsatuvga taklif qilganligingiz uchun rahmat. Haqiqatan mana kecha davlatimiz rahbari tomonidan yig'ilish o'tkazildi. Bu yig'ilishda asosan muhim 4 ta narsa ko'rib chiqildi. Birinchisi demak aholining bandligini ta'minlash, demak ikkinchisi kambag'allikni qisqartirish, uchinchisi mamlakatimiz iqtisodiyotiga investitsiyalarni jalb qilish va demak o'sha to'rtinchisi mana siz aytdingiz eksport masalalari. Ya'ni 4 ta muhim narsa. Endi bu yerda hozir mana siz bergan savol investitsiyalar, ya'ni mamlakatimizga jalb etiladigan investitsiya bilan ish o'rinlari orasida qanaqa bog'liqlik bor? Endi mana o'sha kechagi davlatimiz rahbarining yig'ilishida e'tibor beradigan bo'lsak, bu o'tgan yil dekabr oyida bo'lgan yig'ilishlar va hozirgi joriy yil yanvar oyida bo'lgan yig'ilishlarning natijasidan kelib o'sha yanvar oyida qilingan ishlar va bundan keyingi qilinadigan ishlar bo'yicha demak muhokama qilindi. Bu yerda bevosita aynan shu hozir siz bilan biz ta'kidlayotgan ish bilan bandlik bo'yicha mutasaddilar yoki aytaylik o'sha yuqorida biz ta'kidlab o'tdik, kambag'allikni qisqartirish yoki investitsiyalarni jalb etish bo'yicha mas'ul o'sha idoralar rahbarlari ham ishtirok etdi. Endi bu qanaqa bog'liqligi bor? Men endi bunga javob berishdan oldin o'sha 2024-yil 19 dekabr kuni davlatimiz rahbarining investitsiyalar sohasida o'sha rejalarni bajarish bo'yicha yig'ilishga alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Nima uchun? Chunki bilamiz, mana keyingi paytda o'sha migratsiya bilan bog'liq, aholining ish bilan bandligini ta'minlash, yangi ish o'rinlarini yaratish bilan bog'liq bo'lgan masala turli xil o'sha tadbirlarda kun tartibidagi eng muhim masalalardan biri. Endi mana siz hozir aytib o'tdingiz, mamlakatimizga bu yil 2025-yilda 42 milliard dollarga yaqin investitsiya jalb etish, ya'ni xorijiy investitsiya jalb etish rejalashtirilayotgan bo'lsa, shuni 14 milliardga yaqin aynan yangi ish o'rinlarini yaratish bilan bog'liq masalalarga to'xtalyapti. Endi chunki bilasiz, mana hududlarni rivojlantirishga ham juda katta e'tibor qaratilyapti. Ya'ni o'sha mamlakatimizga jalb etilayotgan investitsiyalar aynan ma'lum bir viloyatlarga yo boshqaga to'planib qolmasligi uchun buni hududlarga teng taqsimlanishi, ya'ni hududlarni ham iqtisodiyotni rivojlantirish uchun u yerda ish o'rinlarini yaratishga alohida e'tibor qaratish kerak. Chunki bu investitsiya degani bu yangi loyihalar, yangi ishlab chiqarish korxonalari, yangi sanoatni ma'lum bir o'sha bizda ustuvor bo'lgan sohalari yoki xizmat ko'rsatish bilan bog'liq bo'lgan yoki qanaqadir o'sha infratuzilmalarni yaxshilanish bilan bo'lgan holat. Bu o'z navbatida yangi ish o'rinlarini yaratishga olib keladi. Agar mana ba'zi bir o'sha raqamlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, mana hozir 4 ta masalaga alohida e'tibor qaratdik. Ya'ni kecha davlatimiz rahbari 4 ta masalani tahlil qildilar-da. Deylik, o'sha birinchisi mana yangi ish o'rinlarini yaratish masalasi. Bu yerda keyin yana gaplashib o'tamiz. O'sha banklarni ham bu sohaga juda katta jalb etilyapti-da. Shuning uchun men o'ylayman, albatta bu qanchalik mamlakatimizga investitsiyalar kirib keladigan bo'lsa, bu yangi korxonalarni ishga tushirish degani, bu yangi korxonalarni ishga tushirishi zamonaviy qo'shimcha qiymat keltiradigan ishlab chiqarish amalga oshiriladi. Bu bittasi. Ikkinchidan eksportbop mahsulotlar ishlab chiqish, ya'ni o'sha mamlakatimizda kelayotgan o'sha import o'rnini bosadigan mahsulotlar bo'lsa, ikkinchisi eksportga yo'naltirilgan mahsulotlar. Chunki mana bugungi o'sha gaplashadigan gapimizda ham bitta muhim jihati eksport masalasi. Uchinchisi mahalliylashtirish. Mana davlatimiz rahbari juda ko'p gapiryaptilar. Qachonki biz mahalliylashtiradigan bo'lsak, unda doimiy ish o'rinlari yaratiladi. Shuning uchun men o'ylayman, mana bu yil o'tgan yil 35 milliard dollar
iqtisodiyotimizga xorijiy investitsiyalar jalb etildi. Bu yil mana 42 milliard dollar atrofida. Endi bu o'z navbatida yangi doimiy ish o'rinlarini yaratishga juda katta hissa qo'shadi. Chunki iqtisodiyotda mavsumiy ish emas, doimiy ish eng asosiy muhim hisoblanadi. Shuning uchun haqiqatan ham o'sha kechagi bo'lgan yig'ilish bevosita aholimizni turmush darajasida aytaylik ularning o'sha daromadligi bevosita ta'sir ko'rsatadigan iqtisodiyotning rivojlanishiga muhim hissa qo'shadigan omillardan biri deb hisoblayman. Demakki, tushunishimiz mumkin, iqtisodiyotimizni rivojlanishida o'zingiz aytganingizdek mavsumiy ish emas, doimiy ish yaxshi impuls beradi, yaxshi turtki beradi va endi shunga qarab harakat qilinyapti. Bosh masala shu deb qo'yiladi. Xuddi shunday. Tushunarli. O'tgan oyda yurtimizga 3 milliard dollar xorijiy investitsiya kelgan. Fevral oyida ham shuncha investitsiya olib kirish reja qilinyapti va 623 ta loyiha ishga tushirilishi ko'zda tutilyapti. Buni qanchalik imkoniyatimiz bor bunga? Haqiqatan ham mana endi yana bu yerda bitta masalaga to'xtalib o'tishimiz kerak. Bu investitsiyalarni kirib kelishi mana davlatimiz rahbari kechagi yig'ilishda o'sha dekabrda qo'yilgan vazifalar yoki aytaylik o'sha yanvarda bo'lgan yig'ilishlarda o'sha amalga oshirishi bo'lgan kerak bo'lgan narsalarni tahlil qilib, yanvarda qilingan ishlari ham bir tahlil qilindi. E'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha kechagi yig'ilishda yanvar oyida mamlakatimizga 3 milliard dollarga yaqin investitsiya yo'naltirilganligi, fevralda ham aynan shu 3 milliard dollarga yaqin investitsiya demak rejalashtirilishi demak ta'kidlab o'tildi va bu yerda aynan shu investitsiyalarni, ya'ni o'sha oldin 2024-23 da kiritilgan investitsiyalarning hisobiga mana o'sha yanvar oyining o'zida 1.3 milliard biz eksport qilganimizni ham ta'kidlab o'tdi. Endi bu yerda bitta narsaga e'tibor berish kerak, bu investitsiyalarni jalb qilish uchun muhit ham bo'lishi kerak. Bu yerda banklarimiz yaxshi ishlash kerak. Hududlarni, mamlakatimizning investitsion jozibadorligi yaxshi bo'lishi kerak. Bu borada mana juda ham katta samarali ishlar qilinyapti. Mana siz hozir bergan savolingiz mana o'sha 45 milliard bu yil 2025-yil iqtisodiyotimizga investitsiyalar jalb etiladigan bo'lsa, mana yanvarda 3 milliard dollarga yaqin investitsiyalar o'zlashtirildi. Yangi korxonalar, loyihalar ishga tushdi. Demak, qanchalik bizni iqtisodiyotimiz yoki aytaylik tayyorligi savol berdi. Mana aynan shu borada davlatimiz rahbari mana o'sha aytaylik 16-dekabr kuni bo'lgan yig'ilishda aholini daromadliligini oshirish, aholini bandligini ta'minlashda banklarning faoliyatini ham alohida tahlil qilib chiqdilar. Nima uchun? Chunki bilasiz, bu investitsiyalar kirib kelishda albatta banklarning juda ham o'rni muhim hisoblanadi. Endi men bu narsani nima uchun ta'kidlayotganim sababi aynan o'sha yig'ilishda davlatimiz rahbari viloyat, tuman rahbarlariga juda katta topshiriq berildi. Mana hozirgi siz aytayotgan gap, ya'ni o'sha aholini bandligini ta'minlash, bevosita kambag'allikdan chiqarish yoki aytaylik investitsiyalarni jalb etish yoki aytaylik o'sha eksport, bu faqatgina davlat rahbarini yoki vazirlarni emas, hududlardagi viloyat aytaylik hokimlari, tumanni hokimlari va ular bilan birgalikda ishlaydigan iqtisodiy kompleks rahbarlarining vazifasi hisoblanadi. Agar shular qanchalik davlat rahbari qo'yib berayotgan masalaning mohiyatini tushunsa, demak o'zidan o'tsa, men o'ylayman bizning imkoniyatimiz undan ham yuqoriroq. Chunki mana keyingi yillarda mamlakatimizning investitsion jozibadorligi oshib borilyapti. Mana o'sha ma'lum bir investitsiyalarni amalga oshirishda to'siq bo'ladigan narsalar mana hal etilyapti. Ya'ni energetik resurs bilan bog'liq bo'lgan, masalan, infratuzilma bilan bog'liq bo'lgan joylar, mana keyingi paytlarda hududlarga ham e'tibor berilyapti. Davlatimiz rahbari aynan mana shu investitsiyalarni kirib kelishda mana shu hududdagi tuman rahbarlarini ham juda katta tanqid qildilar-da. Mana ayrim hududlarda o'sha yiliga 100 million dollarga yaqin, ba'zi bir tumanlarda 200 million dollarga yaqin investitsiyalar kiritilgan bo'lsa, ba'zi bir tumanlarda 50 million dollar ham investitsiya kiritilmagan. Shunchalik aytaylik, davlatimizda mana bilasiz, har yili may oyida xalqaro investitsiya forumi tashkil etiladi. Nimaga kiritilmagan? Buni imkoni bo'lmaganmi yoki sustkashlikka yo'l qo'yishganmi? Bu yerda bitta tomoni bor. Birinchisi o'sha rahbarlarni mana hozirgi aytilayotgan olib borilayotgan siyosatni to'g'ri tushunmaganligi yoki o'sha to'g'ri ish tashkil eta olmasligi, bu birinchisi bo'lsa, ikkinchisi o'sha joylarda infratuzilmaga e'tibor qaratilmaganligi. Chunki bilasiz, xorijiy investor ma'lum bir joyga investitsiya olib kirishdan oldin u o'ylaydi-da, o'sha sarflayotgan mablag'im o'sha joydan chiqadimi yoki yo'qmi? Albatta, bu bittasi. Ikkinchidan, ishlab chiqargan mahsulotni sotish bilan, uni transportirovkasi bilan yoki xomoshani olib borish, mana xuddi shunaqa holatlarda o'sha davlat rahbari mana juda ko'p iqtisodiy kompleks rahbarlariga topshiriq beryapti. Ming afsuski, mana hozir mamlakatimizda 208 dan ortiq tuman va shahar bo'lsa, mana 5 qo'l barobar emasda ichida mana o'zini ko'rsatib ishlayotganlar ham bor. Ming afsuski, o'sha ma'lum bir o'sha aytaylik salohiyati yetmagan yoki aytaylik qanaqadir o'sha olib borilayotgan hududini, salohiyatini bilmagan. Albatta,
ana o'shalarni hisobiga ma'lum bir holatlarda shu investitsiyalar jalb etilmaydi. Bu o'z navbatida u yerda o'sha ishsizlarning ko'payishiga olib keladi. Bu mamlakatda keyin ichki migratsiyani ham oshishiga olib keladi. Ya'ni ichki migratsiya degani o'sha qaysi mamlakatimiz qaysi shaharda imkoniyat bo'lsa keyin odamlar daromad qilish uchun o'sha shaharga qarab harakatlanadi. Natijada o'sha ma'lum bir tumanlarni imkoniyati orqada qolib, haligi nima deydi, iqtisodiy rivojlanish past bo'lib qoladi. Bu albatta u yerda o'sha iqtisodiy rivojlanishga juda ham katta salbiy ta'sir ko'rsatadi. Albatta, juda ham to'g'ri aytdingiz. O'sha tuman hokimlarini davlatimiz rahbari qattiq tanqid qildilar, chunki yuqorida aytganimizdek ba'zi bir rahbarlar hattoki o'zini hududida qanday imkoniyat bor, qanday investitsiya loyihalarini jalb qilsa bo'ladi, qanday tatbiq qilsa bo'ladi, shular haqida ham bir kengroq bir o'ylab, kerak bo'lsa tayyor loyihalarni investorlarga berish masalasini ham o'rtaga qo'yish kerak. Endi yana bir katta masala bor. O'zingiz aytib o'tdingiz, bundan buyog'iga mavsumiy ish emas, doimiy ish o'rinlarini yaratish, bu degani albatta katta korxonalar, zavod, fabrikalar qurish degani. Qaysi yo'nalishlarda biz pul tiksak, qaysi yo'nalishlar o'zini oqlaydi bugungi kunda? O'zbekistonda qanday imkoniyatlar bor bu borada? Haqiqatda mana juda ham to'g'ri savol berdingiz. 2025-yil 3-yanvar kuni davlatimiz rahbari yig'ilish qilganda bitta masalaga alohida e'tibor qaratdilar. Ya'ni mahalla loyihasi doirasida 1 milliard dollar mahallalarni o'sha aholini tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun sharoit yaratish maqsadida 1 milliard dollar jalb etish masalasini qo'yildi. Endi bu yerda asosan nimalarga e'tibor beriladi? Mana o'sha ma'lum bir aynan hozirgi biz muhokama qilayotgan masalalar bo'yicha mas'ul idoralarni mutaxassislari Xitoyga borib tajriba oshirib kelishdi. Bu bittasi. Ikkinchidan, mana banklar, ya'ni tumanni banklarini hozirgi kunda o'sha mahallalarda aholini daromadliligini oshirish, ularni ish bilan bandligini ta'minlash maqsadida turli xil yangi loyihalar joriy etiladi. Yana mana o'sha mahallalardagi hokim yordamchilari, aytaylik o'sha mahalla fuqarolik raisi, mahalla yettilligi, mahalla yettilligi bilan qo'shilib mana o'sha banklarni, tuman banklarini mahallalardagi hozir o'sha nima deydi, filiali, ya'ni ochilish rejalashtirildi. Ya'ni bu yil 2025-yil 1 milliard dollar mablag' sarflanishi ko'zda tutildi. Bu nima uchun? Mana bilasiz, juda ko'p holatlarda biz aholimiz juda ham mehnatkash. Lekin ayrim holatlarda ularga demak yangi biznes loyihalari, ya'ni hududlardan kelib chiqib o'sha hokim yordamchilari bilan birga bank vakillari o'sha joyda qanaqa biznes rivojlantirsa bo'ladi, mana shu narsani tavsiya qilishadi. Mana oddiy misol, o'sha davlatimiz rahbari 16 dekabr kuni bo'lgan yig'ilishda parkentlik bir ayol chiqib gapirdi. Ya'ni shu yaratilgan imtiyozdan foydalanib uyda mayiz quritishni yo'lga qo'yganda, bu ham shuni hisobidan ma'lum bir ma'noda daromad olgan. Bunga o'xshagan juda ham ko'plab imkoniyatlar bor. Chunki bilamiz, bizni 12 ta o'sha viloyatimiz yoki viloyatdagi tumanlarning xususiyati bir-biridan juda ham keskin farq qiladi. Shuning uchun mana bu yil 2025-yili aynan mana shunaqa kreditlar asosan chorvachilik, quyonchilik yoki baliqchilikni rivojlantirish, asalarchilikni rivojlantirishga mablag' sarflanishi, ya'ni imtiyozli, hech qanaqa bir garovsiz mablag'larni demak aholiga berish va ularni imkoniyatini oshirish. Bu birinchi yo'nalish, ya'ni bu ko'rayotgan. Endi ikkinchisi investitsiya bilan bog'liq bo'lgan masala, ya'ni doimiy ish o'rnini yaratish, ya'ni sanoatni rivojlantirish. Mana bilasiz, o'sha kambag'allikka biz hozir bitta masalamiz, kambag'allik qisqartirish masalasi bo'yicha gapiryapmiz. Chunki bugungi siz bilan biz gapirayotgan yoki kecha davlat rahbaridagi yig'ilishda ham aynan shu masalaga to'xtab o'tildi. 2022-yil natijasi bo'yicha mamlakatimiz aholisini 14% kambag'allik darajasi 14% tashkil etgandi. Olib borilgan sa'y-harakatlar tufayli demak o'sha 23-yil natijasi bo'yicha 11% bo'ldi. Mana 2024-yil natijasi bo'yicha mana e'lon qilishda 8.9% bo'ldi. Ya'ni bu kambag'allik sonlari pasayib boryapti. Endi nimani hisobiga pasayib boryapti? Hozirgi ikkita narsa. Bittasi o'sha mahallalarda fuqarolarimizni tadbirkorlikka demak o'rgatish, ko'nikmasini oshirish yoki o'sha zamonaviy sharoitdan kelib chiqib banklar bilan yangi biznes loyihalarini qurish bo'lsa, ikkinchisi hududlarning infratuzilmasini yaxshilash hisobiga o'sha boyagi biz aytgan investitsiyalarni hududlarga olib kirish. Ya'ni o'sha chunki mana juda ham ko'plab bizda imkoniyatlarimiz bor. O'sha imkoniyatlarni ishga solishda asosan ikkita narsa. Infratuzilma bizni qiynayotgandi. Infratuzilmaning ichida ham yo'l bilan bog'liq, temir yo'l bilan bog'liq yoki bo'lmasam transport va yana bitta tomonsi elektr energiya, ichimlik suvi. Mana bu masalaga hozir xalqaro tashkilotlar tomonidan juda ham ko'plab mablag'lar sarf etilyapti. Men o'ylayman, aynan shu investitsiya, mana aytaylik, o'sha mamlakatimizga 2025-yilda yo'naltirilayotgan 42 milliard AQSh dollari bu bevosita hududlardagi infratuzilmani yaxshilashga olib keladi. Chunki
qachonki investitsiya boradi, qachonki hududda infratuzilma yaxshi bo'lsa, shuning uchun bu bir-biri bilan juda ham bog'liq narsa. Shuning uchun ham bu masala eng muhim hisoblanadi. Albatta, kamchiliklarimiz ham juda ko'p, ochig'ini aytish kerak. Infrastruktura masalasi bo'yicha birinchi o'rinda yo'l masalasi, aytganingizdek temir yo'l masalasi, umuman chiqarilayotgan mahsulotlarni bir emin-erkin olib borib sotish masalasi katta ahamiyatga ega. Eksport masalasi haqida savol bermoqchiman. Shuncha mablag', shuncha investitsiya, bu 45 milliard dollar deyapmiz. Bu chakana pul emas, juda katta pul va bundan maqsad nima? Jalb etib, mahsulot ishlab chiqarib, uni eksport qilish, uni sotish va o'sha pulni bir necha karra qayta o'zimizni iqtisodiyotimizga tikish masalasi turibdi-da. Eksportni oshirish masalasida tadbirkorlarga ham topshiriq berilyaptiki, imkoniyat berilishi ta'kidlanyaptiki, bozorlarga chiqishga ko'maklashish, korxonalarni eksportga jalb etish masalasi. Qanday yordam bera olyapmiz bugun va qanday yordamlar berishimiz mumkin, qanday imtiyozlar kutilyapti bu borada? Haqiqatan ham yana bitta o'sha muhim masala eksport masalasi. Chunki bu eksport bevosita mamlakatimizga o'sha xorijiy valyutani tushumini ko'paytirish bilan birgalikda mamlakatda zamonaviy raqobatbardosh mahsulotlarni ishlab chiqarishni rag'batlantiradi. Chunki biz bu eksport, bu jahon bozoriga mahsulot olib chiqib sotish. Qachon siz sotasiz, qachonki o'sha jahon bozoridagi tovarlarga raqobatbardosh bo'lgan, demak sifati yuqori bo'lgan, tannarxi arzon bo'lgan mahsulotlarni ishlab chiqarsangizgina, demak jahon bozorida sota olish imkoniyati. Raqobat juda kuchli u yerda. Albatta, bu bittasi. Ikkinchidan, nima davlatimiz rahbari juda ham mana shu keyingi paytlarda eksportga juda katta e'tibor qaratilyapti. Buni ham statistikasini ko'radigan bo'lsak, mana o'sha 2023-yilda mamlakatimizda eksport 24,4 milliard AQSh dollarni tashkil etgan bo'lsa, eksportimiz salohiyati mana 2024-yil yakunlari bo'yicha 27 milliard dollar tashkil etdi. Mana bu yil biz reja qo'yamiz 2025-yilga 30 milliard dollarga yetkazish. Biz o'sha taraqqiyot strategiyasida 2030-yilga borib eksportimizni 45 milliard dollarga yetkazish masalasi qo'yilgan. Endi nima uchun eksportga bunchalik katta e'tibor qaratilyapti? Bilamiz, mana biz jahon savdo tashkilotiga kirishga harakat qilyapmiz. Biz hozirdan boshlab o'sha mahalliy tadbirkorlarimizni, davlat ulushi bo'lgan korxonalar kim bo'lishlaridan qat'iy nazar, shu mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan o'sha korxonalarni biz o'sha xorijiy mamlakatlar, ya'ni xorijiy bozorlarning talabiga biz agar moslab bormasak, hozir mana dunyo globallashib boryapti. Ya'ni standartlarni hozirdan qo'yish kerak. Bu bittasi. Ikkinchidan, mana keyingi paytda mamlakatimiz, nafaqat bizning mamlakat, mintaqamizda mamlakatlararo, ya'ni qo'shni davlatlarimiz bilan bo'layotgan demak munosabatlarni yaxshilanishi, bu Yevropa ittifoqini, turli xil rivojlangan mamlakatlarning bizning mintaqamizga bo'lgan qiziqishi ortib boryapti. Bu ham o'z navbatida biz bilan sizlar gapirayotgan investitsiyalarni kirib kelishiga juda katta ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Qachonki mana shu qo'shni mamlakatlar bir-biri bilan yaxshi bo'lsa, mana shuning uchun juda ko'p platformalarda, deylik, o'sha Shanxay hamkorlik tashkiloti, Turkiy davlatlar tashkiloti yoki bo'lmasa o'sha bizning Markaziy Osiyo davlatlar rahbarlarini maslahat uchrashuvlarida ham eng birinchi masala mamlakatlararo munosabatlarni yaxshilashga qaratilyapti. Mana siz bilan biz hozir muhokama qilayotgan 42 milliard dollar investitsiya kirib kelishi ham aynan shu mamlakatlar qanchalik yaxshi bo'lsa, logistika tizimi yaxshi bo'ladi. Logistika tizimi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, demak bu investorlarni qiziqishini orttiradi. Ya'ni mamlakat, hudud, mintaqa investitsion jozibadorligi yaxshi bo'ladi, chunki u demak boshqa jahon bozorlariga chiqish imkoniyati. Mana aprel oyida juda ham bir katta Samarqandda summit rejalashtirilyapti, ya'ni Markaziy Osiyo Yevropa ittifoqi. Buni ham tegida aynan hozirgi siz biz bilan biz ko'rayotgan masala. Chunki mana keyingi paytda o'sha xalqaro tashkilotlar O'zbekistonda bo'layotgan islohotlarni e'tirof etib, juda ham ko'plab imtiyozli kreditlar yoki bo'lmasam yordamlar berishyapti. Ya'ni mamlakatimiz o'sha raqamlashtirish yoki hududlarda, qishloqlarda ayollarni tadbirkorlikka jalb etish, yoshlarimizni tadbirkorlikka jalb etish. Mana o'sha 16 dekabr kuni bo'lgan yig'ilishda ham davlatimiz rahbari ta'kidlab o'tdilar. Aynan bizni mamlakatimizda banklarning ichida Xalq banki tomonidan xorijiy kompaniyalar bilan kelishib, mamlakatimizda iqtisodiyotni o'sha tadbirkorlikni rivojlantirish uchun ilgari banklarimiz o'sha davlatdan mablag'larni olib, demak kredit sifatida bergan bo'lsa, biz endi o'sha Xalq bankini tajribalaridan kelib chiqib, demak boshqa banklarimiz, ya'ni 9 ta davlat banki ham aynan xorij bilan kelishib, xuddi shunaqa loyihalarni amalga oshirish. Bu qachonki mana mamlakatda olib borilayotgan islohotlar e'tirof etilganda. Shuning uchun men o'ylayman, albatta juda ham katta ishlar qilinyapti, ya'ni o'sha xorijiy investitsiyalarni olib kelish, aholini yangi ish o'rinlarini yaratish, bandligini ta'minlash,
infratuzilmalarni ham yaxshilash. Buni endi hammasini tagida boyagi biz aytgan energetika bilan bog'liq bu masala juda ham katta mablag'lar sarflanyapti. Mana o'sha Saudiya Arabistoni bilan yoki aytaylik Fransiya bilan, Xitoy bilan mana bu yilgi o'sha yilimizda ham o'sha yashil iqtisodiyotni rivojlantirishda qayta tiklanadigan elektr energiyalarga juda katta e'tibor qilyapti. Bularning hammasini tagida hozirgi siz bilan biz muhokama qilayotgan masalalar. Albatta investitsiya deyapmiz, investor deyapmiz, lekin ochig'ini aytishimiz kerak. Hech bir investor, hech bir puli bor odam 5 so'm pulini o'zi ishonmagan joyga tikmaydi. Yo'q, albatta. Ishonish kerak, oxirini, kelajagini ko'ra olish kerak va o'sha 5 so'm pulini 10 so'm qilib olib chiqib keta olamanmi degan bir o'zida qat'iy yuragida bir ishonchi bo'lsagina olib kela oladi. Savolim shundan iboratki, nechog'lik biz bugun investorlarni, chet el investorlarni ishontira olyapmiz, ularga qulay muhit yaratib bera olyapmiz. Va nimalar qilishimiz kerak edi? Bu juda ham muhim masalalardan bittasi. Mana juda ko'p sa'y-harakatlar qilyapmiz, lekin ayrim holatlarda shunaqa holatlar bo'lyapti. O'sha loyiha ishga tushgan korxonalardagi demak nima deydi, texnologiyalar ishlamay qolayotgan holatlari borda. Bu ham ma'lum bir ma'noda o'sha investorlarning ham e'tirozlariga sabab bo'lyapti. Endi shuning uchun men o'ylayman, mana hozirgi paytda o'sha juda ham ko'plab tadbirlarda ishtirok etyapti O'zbekiston. Men o'ylayman, qachon demak o'sha investorlarni jalb qila olamiz, bizdagi bor imkoniyatlarni ularga yetkazib bera olish bo'lish kerak. Chunki mana katta harakat qilyapmiz. Kerak bo'lsa borini ham ko'rsatib bera olmaydigan holatlarimiz bo'lyapti. Bu bitta shuning uchun mana ayrim holatlarda Islom aka haligi xalqaro forumlar tashkil etilsa, ba'zi paytlarda ijtimoiy tarmoqda e'tirozlar ham bo'ladi-da, lekin buni juda ham katta ijobiy samarasi bor. Nima uchun? Bu aynan mamlakatda tashrif qog'ozini ko'rsata oladigan imkoniyatlar. Shuning uchun men o'ylayman, shunaqa xalqaro mana aytaylik, mana Turkiy davlatlarga a'zo bo'lgan davlatlarning ham investitsion demak yig'il forumi bo'lishi rejalashtirilyapti. Yoki aytaylik, mana bizda an'anaga aylanib qoldi, Toshkent shahrida o'sha har oy mayda, har yili mayda bo'ladigan investitsion forum. Mana shu joyda boyagi siz aytgan savol, mamlakatimizda investorlar uchun nima ishlar qilinyapti? Biz ko'rsatib berishimiz kerak. Buni xalqaro tashkilotlar e'tirof etyapti. Nimalarda? Eng avvalambor mana investorlarni bitta qiziqtiradigan narsa xususiy mulk bilan bog'liq bo'lgan masala, ularni qiziqtiradi. Ya'ni xususiy mulk kafolati. Ikkinchisi demak tadbirkorlarning huquqini himoya qilish bilan bog'liq masalalar. Yoki ular demak o'sha mamlakatimizga investitsiya olib kirdimi, ishlab chiqargan mahsulotni sotib olgan daromadini bemalol demak ishlata olish, aytaylik, shunga o'xshagan narsalarni agar kafolatlab berilsa yoki infratuzilmalarni yaxshilab berilsa, hech qanaqa haligi nima deydi, muammo bo'lmaydi. Chunki bizda juda ham katta iqtisodiy salohiyat bor. Mana buni o'sha mamlakatimizga 4 yil 5 yil oldin kelgan, hozirgi kunda ishlab turgan juda ko'p investorlar tomonidan ko'p e'tirof etilyapti. Shuning uchun men o'ylayman, albatta endi hozir yana qaytarib aytaman, o'sha hududlardagi rahbarlarga ham juda katta bu bog'liq borda. Agar ular o'shani sezsa, his qilsa, aytaylik, investorni olib kelishga harakat qilsa, men o'ylayman, o'sha siz bilan biz hozir aytayotgan yangi ish o'rinlari yaratiladi, aholining daromadliligi oshadi, kambag'allik darajasi qisqaradi, mamlakatning eksport salohiyati yana ham oshadi. Albatta, juda ham to'g'ri aytdingiz Nodir aka. Bugun oldimizga katta vazifalar qo'yilgan. Bu gapda gapirish osondir, lekin amalda qilish, amalda ko'rsatish juda ham qiyin bu ishlarni va bu yo'lda o'sha mahalla raisidan boshlab davlat rahbarigacha bo'lgan bir tizim, to'laqonli 100% potensialni ko'rsata olsa, albatta bu ishlar amalga oshadi va buning uchun bir kishi emas, o'sha umumiy jamoa bo'lib, fikrni bir joydan chiqarib ishlab harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Nodir aka, mazmunli suhbat qildik siz bilan. Minnatdorlik bildiramiz. Sog' salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Hurmatli teletomoshabinlar, dasturlarimiz davom etadi.